Assalomu alaykum, muhtaram she'riyat ixlosmandlari, Kamina Nuromad Imomov yana sizlar bilan muhabbat mavzusida ham bot-bot she'rlar bitib boraman. Hozir esa e'tiborlaringizga yoshlik chog'larida bitilgan ana shunday she'rlarimdan birini havola etaman. Dilrabo aqlim olib lola hayron qilding mani, qalbimga ishq o'tini solib bag'rim muncha tilding mani. Xushro'ydirsan, xushro'ydanam go'zal ekansan, oydanam bo'y ko'rsatding sen qaydanam, divonalar qilding mani. O'zimda yor emas hushim, barori yo'q bugun ishim, topdim deganda baxt qushim, begonalar bilding mani. Yetay dedim yetolmadim, ko'ngil uzib ketolmadim, zarbinga dosh etolmadim, yuragimni yulding mani. Qaydan senga tushdi ko'zim, bo'ldi qorong'u kunduzim, azoblarga qo'ydim o'zim, nima qilsang qilding mani. Suykalibman suymaganga, ishq dardini tuymaganga, sevaman deb kuymaganga pisand qilmay kelding mani. Yaraladim kori yo'qdir, demam malham dori yo'qdir, Nur Muhammad zori yo'qdir, miskin g'arib bilding mani. Nuromad Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.